Qo'qon shahri nega aynan Qo'qon deb ataladi? Bu savol asrlar davomida tarixchilarni ham, tadqiqotchilarni ham o'ylantirib kelgan. Chunki bu nom oddiy atama emas. U o'zida ming yillik tarixni yashiradi. Tarixiy manbalarga ko'ra, bugungi Qo'qon hududi ilk bor miloddan avvalgi 2-asrda Xitoy sayyohlari tomonidan qayd etilgan. O'sha davrlarda bu yer Buyuk Ipak yo'lining muhim nuqtalaridan biri bo'lgan. 10-asrga kelib esa arab geograflari Istahriy va Ibn Xavqal o'z asarlarida bu shaharni Havakand nomi bilan tilga oladi. Havakand so'zi qadimgi sox tilidagi ikki qismdan iborat. Havo, shamol. Kand esa shahar degan ma'noni bildiradi. Ya'ni Havakand shamollar shahri. 983-yilda yozilgan mashhur Hududul Olam asarida ham bu hudud Havakand nomi bilan qayd etilgan. Bu esa shahar nomining qadimdan mavjud bo'lganini tasdiqlaydi. Vaqt o'tishi bilan turli xalqlar va tillar ta'sirida Havakand nomi asta-sekin o'zgarib, bugungi Qo'qon shakliga kelib qolgan. Ammo bu faqat og'zaki rivoyat bo'lib, ilmiy manbalarda asosiy e'tibor aynan qadimgi Havakand nomiga qaratiladi. Shunday qilib Qo'qon nomi bu shunchaki atama emas, balki asrlar davomida shakllangan tarixiy o'zgarishlarning natijasidir. Bugungi kunda esa u boy tarix va madaniyat timsoli sifatida yashab kelmoqda.